Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat, mazza qiling. Faqirlik pul yo'qligidan emas, nolishdan boshlanadi. Suv buloqda tekin, do'konda 5000, stadionda 10 000, samolyotda esa 25 000, sahroda esa bebaho ekan. Sizni ham bahoyingiz qayerda turganingizga bog'liq. Lokatsiyani to'g'ri tanlang. Yaxshi kuyov topib olingan o'g'il farzand, yomon kuyov yo'qotilgan qiz farzand. Hasad shunday zahardirki, inson uni o'zi ichib, boshqalarning o'lishini kutadi. Kimning gapiga maza qildingiz? Asadullo, Malika, Baxtiyor yoki Akmal? Izohlarda yozing.